Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, hurmatli do'stlar, kanalim obunachilari, kuzatib boruvchilari, qadrli do'stlar, sizlar bilan yana bir bor Hoja Akbar uzumchilik us kanalida sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek uzumimizda qanday kasallik? Kommentariyada, Telegramda menga yozishyapti. Ko'pincha uzumlarimizni barglari sarg'ayib ketdi, oqarib ketdi, kuyib ketdi. Qanday kasallik bu? Davosi qanaqa? Bunga yaqin 5-6 daqiqa ichida sizlarga tushuntirib, buni tavsiyalar berib o'taman do'stlar. Juda ham ko'pchilik hozirgi kunda xuddi shundan aziyat chekyapti. Bu albatta uzumlarimizni o'tda ham xunuk holatga keltirib qo'yadi. Oddiy qilib aytganda xunuk holatda bu na meva tugaladi bu kaltaklarda, na bir keyingi yiliga umid baxsh etadi hosilni. Bir yilga bo'lmagan taqdirda ham keyingi yiliga qanday qilib saqlab qolishimiz mumkin? Buni video davomida kuzatib borishingiz mumkin. Do'stlar, videolarimizdan uzoqlashmanglar. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, albatta like tugmalarini bosib, kanalga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Unday bo'lsa, videoni boshladik, do'stlar. Tomoshabinlar, mana ko'rib turibsizlar, uzumni holati. Juda ham bir achinarli ahvolda ko'rib turishlari mumkin. Juda ham ko'pchilik obunachilar hozirgi paytda shuni so'rashyapti. Nega uzumlarimiz bunday bo'lib qoldi? Nima qilib buni asl holatiga qaytarishimiz mumkin deyshyapti. Men ham chuqur mutaxassis bo'lmagan holatda, lekin bunga tavsiya so'radim. Dorichilik, urug'chilik mutaxassislaridan. Hozirgi kunda ularda ham xuddi shunday juda ham ko'plab kasallikka chalingan barglar kelibdi, shoxlarda olib kelishibdi, ko'rishyapti, analiz qilishib. Bunga albatta bir mutaxassislarning yagona javobi temir moddasi yetishmayapti ekan deb aytishdi. Xo'sh, uzumlarimizga temir moddasini qanday ta'siri bor? Nimaga yordam beradi temir moddasini? Qaysi elementlardan uzumlarimizga yetkazamiz? Qanday qilib uzumlarimizni avvalgi holiga qaytarish va keyingiligi meva tugadigan darajada kaltaklarni yaxshi rivojlantirib o'sishiga yordam berish uchun ishlatiladigan mineral va kimyoviy elementlarni sizlarga tushuntirib o'taman. O'sha tavsiya olgan ustozlardan eshitgan holatda men sizlarga yetkazib o'taman. Do'stlar, diqqat bilan eshitamiz. Xuddi shunday uzumda kasalligi borlar. Buni diqqat bilan yozib olsan kerak bo'lsa, eshitsin, bilib olgan yaxshi. Xuddi shunday uzum kimni uyida bo'lsa, buni eshitish kerak. Bu temir moddasi yetishmasligidan deb aytdik. Bu kasallikning nomi qanday? Bu xloroz degan kasallik. Xloroz uzumga o'sha temir moddasi yetishmasligini oqibatida kelib chiqadi. Ayni shunday holatda bo'ladi. Mana ko'rishlaring mumkin, barglari kuyib ketgan, mevadan asar ham yo'q. Bo'lsa ham u qurib tushib ketadi. Meva tugmaydi, mevaga aylanmaydi. Kaltaklari ham o'sishdan to'xtaydi. Bu o'sha temir moddasini yetishmasligini oqibatida bo'lib chiqadi. Endi bunga ishlatiladigan uzumlarimizga nima qilib, qaysi oziqalar bilan asl holatiga keltirishimiz mumkin? Buni videoda kuzatib borasizlar. Buni bargidan oziqlantiramiz. Birinchi o'rinda xelat. Xelat temir moddasi. Xelat, aziz do'stlar, yaxshilab esda qolishi uchun takror aytyapman. Xelat temir moddasi 11lik, 11%lik yoki 13%lik bo'ladi. Shulardan bargiga sepib foydalanishimiz mumkin. Keyin shunga qo'shimcha qilishimiz mumkin. Qo'shimcha qilishimiz mumkin. Plantafol. Bu ham bunga yaxshi effekt beradi. Bunday kasallikda plantafol, yana breksil. Breksil ham yaxshi samara beradi. Bu aytib o'tgan xelat temir moddasiga qo'shimcha qilib sepilishi mumkin bo'lgan bargidan oziqlantirish uchun qo'shimchalar. Breksil deb aytdik. Yana nutrivat. Nutrivat ham yaxshi foyda berar ekan. Aytishlari bo'yicha nutrivat ham qo'shib sepilsa
maqsadga muvofiq bo'lar ekan 10 litrga 10 gramdan miqdorda qilib aralashma holatiga keltirib, suvga uyutilib 10 litrga 10 gramdan qo'shimcha 1-2 gram balki qo'shishingiz ham mumkin agarda shunday ko'rinishda bo'lsa uzumlaring. Juda ham kasallik ancha yengib qo'ygan uzumimizni. Aynan shu dorilar hozirgi kunda foydali bo'ladi. 10 litr suvga 10 gram şu hela temir moddasiga qo'shimchalar Plantafol, Brexil, Nutrivat. Şimdi shunga o'xshash qo'shimcha yana tavsiyalar bo'lishi mumkin. Qo'shimchalar qo'shilsa yaxshi samaraga erishilsa bo'ladi. Albatta, har xil kimyoviy qo'shimchalar bor. Buni mutaxassislardan belki so'ra bilishingiz mumkin. Meni bilganim hozircha shular. Belki shularni qo'shib aralashtirib sepsangiz ham uzumga yaxshi foyda bersa kerak. Yana qo'shimcha bunga temir kuporus. Shu dorisi ham suvida berilsa, sug'orishda berilsa yaxshi samara beradi. Deyarli zo'r effekt beradi deyishyapti. Shu temir kuporus dorisi ham azizlar dorixonalardan so'rab bilib, topib qo'llashlaringiz mumkin. Keyingi yillarga albatta yana serhosil kaltaklarga qaytarishimiz kerak albatta kasallikka o'z vaqtida kurashi olib borib. Mana ko'ringlar azizlar hech qanday meva qilish amri mahol. Meva tukkan taqdirda ham mevani bu yetkizalmaydi. Meva holatga keltirilmaydi ko'rishlaringiz mumkin. Hozirda ko'pchilik aziyat chekyapti uzumlari. Ja bunchalik bo'lib ketmasa ham barglari sariq deyishyapti. Nima sababdan barglar sarg'ayapti? O'z vaqtida kurash olib borish kerak. Bu darajaga keltirib qo'ymasligimiz kerak uzumlarimizni. Barglari sarg'ayishni boshladimi? Aytib o'tilgan dorilardan tezroq, maksimal darajada foydalansak ajoyib ancha uzumlarimizni qutqarib qolgan bo'lamiz. Bu uzumlar bir yilgi hosilda yo'q, deyarli hosil yo'q. İnşallah keyingi yiliga namuna tariqasida qo'llab sepib ko'ramiz dorilarimizni. Keyin ko'rsatib o'tamiz. Agarda effekti yaxshi bo'lsa, albatta sizlar ham sepib ko'rasizlar. Hali videoni oxirigacha yakunlaganimizcha albatta o'ylab ko'ringlar. Tezroq ushbu dorilardan kechiktirmagan holatda uzumlarimizga sepishimiz kerak. Va sug'orishda tayidan o'sha aytib o'tgan temir kuporus dorilarini ham o'z vaqtida berish kerak. Mana mevalarini ko'rishingiz mumkin. Mana xuddi shu kaltaydi mevasi. Meva deb aytib bo'lsa albatta ko'rishimiz mumkin bu. Meva emas albatta buni o'z vaqtida kurash olib borishmagan. Ana endi bizdan tavsiyalarini olishib, bilishib endi harakat qilishyapti. Kechdan ko'ra kech azizlar. Agar bu zayilda bo'lmasa ham sizni bog'ingizda albatta sarg'ayib turgan barglarini ko'rsangiz ham tezda men aytgan o'sha sinovdan o'tgan dorilardan tezroq sizlar ham foydalanib o'sha keyingi yillarga bo'lgan sifatni va yaxshi holatdagi miqdorni saqlab qolishingiz mumkin azizlar. Ko'rishingiz mumkin mana sarg'ayib kasallangan uzumlarda deyarli hosil yo'q. Buni hosil deb ham aytib bo'lmaydi. O'z vaqtida ishlov berilmagan, o'sha sarg'ayib o'zi bak chiqarilgan paytda ham yaxshi o'sha e'tibor berilmagan shu holatga kelib qolgan. Endi buni albatta yaxshi holatga keltirishga harakat qilib ko'ramiz. O'sha aytib o'tilgan dorilardan foydalangan holatda. Do'stlar, shu bilan videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetyapti. Sizlarga albatta ma'qul kelgan bo'lsa, videoyimiz o'z vaqtida berib borilyapti deb o'ylayman ma'lumotlar. Video yoqqan bo'lsa albatta like, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz hali ham obuna bo'lishingizni so'rab, videolarimizdan yiroqlashmasligingizni maslahat berib qolaman. Keyingi kelasi videolarimizda yana ham sifatli va foydali ma'lumotlar berib borishga harakat qilaman. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, omon bo'linglar.